Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bu ko'rib turganingiz bu mening jonajon qishlog'im. Bu qishlog'im qirlardan, adirlardan iborat. Bu qishlog'imni hech qaysi qishloqqa almashmayman. Mana bu qishlog'imning shirin zilol suvlarini qaynatmasdan ham qult-qult qilib ichsangiz qorningizam og'rimaydi. Qaytangi sog'lomlashib ketasiz. Rostdan mana bu yosh oila esa har kuni chiqqimush urushgan. Men yig'ib takbaganim o'rnimdan qara keldirib, aqlimga desa uyda xo'jayim manmi? Lekin bir-birsiz turolmaydi. Qishlog'imning mana bu bepoyon dalalari bizga haqiqiy dehqonchilikni eslatadi. Mana bu qahramonimiz esa pashshadan fil yasab, sal bo'rttirib oladigan muxbirlarimizdan. Ularni o'ziga qo'yib bersangiz, nimalarini gapirishmaydi ya? Shaxsi bizga ma'lum, lekin ismi sir qolishini istagan kanalimiz manbasining iddao qilishicha, voqea juda ham jiddiy. Hamma qishloqlarda hofiz, qo'shiqchi yigitlar bo'lganidek, bizning ham qishloqda mana bu chapani guruh bor. Lekin bularni to'yni oxirida chaqirishadi. Shahlo ekan ko'zlaring, Zuhro ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jingalakda uni kuzatib borayotgan aziz muxlislar. Bizni yaxshi ko'rasizlarmi? Biz ham sizlarni yaxshi ko'ramiz. Ekran ortimizda tomosha qilayotganlaringizni bag'oyatda xursandmiz. Bugun biz ochilmagan. Okay, yaxshimisiz? Voy, siz bayqaring. Aman, sherigim bor, qaydi? Sen qo'ymadim. Voy, sherigim qayerda bilan beti shunka bo'lyapti, shunka. Shunka bo'lsin. Ha, shoirlar ko'zga ko'rinmagan shonlar chiqqan. Beti kesib tashlasin, ey. Bitti. Voy, endi bosh sharmada qo'ymay video shu ko'tarishdi. Tashash uchun ichamiz, aka. Tashash uchun ich kerak, aka. Bu joy kesibcha bo'l. Chaq. Boshlading. Qarasizlar, ko'zi ko'rinmayotgan bir shoir inson bor. Uni mavodo, g'aybini ko'rib qo'ysin, g'aybi. Mana bu tepalikdagi daraxt tagida bo'laman, shu yerga kelarsan. Bu g'aybi seni kutib turadi, tepalik. Shunaqa insonlar ham bor. Biz hozir ko'zi ko'rinmagan shoirlarimizdan birini, qishlog'imizning eng oldi shoirlaridan birini televizorga chiqishga harakat qilamiz. Jingalakda u bilan qoling, bizdan uzoqlashmang. Mana u shoirning yoniga sekin-astalikni eshitib boryapmiz. Qarang, ilhomi jo'shiganini qarang bu bolani. Qarang, qo'llarni qarang. Obraz bilan, hamma narsani obraz bilan gapiradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Buni turing. Jitcha qolyapti sherimga. Ayt, sher haqida gapirma. O'zim aytaman. Kimsiz siz? Mana bir ajoyib shoirimiz. O'roq. O'roq qamish bambukuch. O'roq qamish bambukuch bilan uchrashdik hozir. Qara, yaxshi-yaxshi sherlarni aytsa, televizorga olib chiqsa, qo'p ketyapsan qatlar. Qo'p ketyapsan. Qo'ya mana mahallamizdagi alkash bittasini izlab kelasiz, sherigini izlab kelmanglar. To'ydirib yubordik hamma. Hop, yondirmang. Nimaga yonyapsiz? Nimaga yonyapsiz? Suv yo'q sizga o'chirgan, suv yo'q. Men aytdim-ku, boshlaganda aytdingiz, bir basenga tashlab olaylik dedim kirib. Boshlaydigan vaqtda. Aziz muxlislar, mana ajoyib ijodkor O'roq qamishimiz bambuk ishdi. O'roq qamish bambuk ish qanaqa? Mana shu ketdi. O'roq qamish bambuk ish bilan hozir mana suhbat olib boramiz. Suhbat quramiz. Ha, dildan suhbat quramiz. Mana hozir assalomu alaykum. To'ylar muborak, to'ylar muborak. Qo'ylaringga olib kelgan qo'ylar muborak. Assalomu alaykum azizlar. Yana sizlar bilan ilk marotaba diydor ko'rishib turganimdan juda ham mamnunman. Buning uchun men Jingalak TV ko'rsatuviga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Chetir. Mana hozir bizga ancha minnatdorchilik bildirib, biz juda ham xursandmiz. Televizorda mana shular juda ko'p qo'yish kerak deganlarda uni xursand. Uzr, aka. To'g'ri, g'aybi men sen hali ham kusyapman, kelmading lekin borma. Voy! Men bitta o'zimga qolib ketdim. Ey, qo'yinglar mana uni, qo'yinglar. G'aybi. Sen ketma, ketma. Bor. Azizlar, ey, jonimga tegdi bu. G'aybi! Qayerdasan? Sherigini olib ketaman. Hurmatli azizlar, mana bir ajoyib shoirimiz bilan uchrashdik. Uni she'rlaridan bahramand bo'lasizlar. 1 yilda 10 ta, 15 ta kitob chiqaradi. Shunaqami? 1 yilda 10 ta, 15 ta odamni sharmanda qilmagin men. Voy, men kimga o'xshatyapsan? Qaysi shoirlarga o'xshatasan? Ey, 1 yilda men bor-ku. Nechta? 2 ta chiqaram. Ya, unaqa deb televizorda seni mashhur qilishimiz kerak. 10 ta 15 ta deganda ha deb tur. 10 ta 15 ta she'rlar chiqaraman. Bitta ajoyib she'r bor, meni yurak-yuragimga shunday botgan she'r. Hali chimildim. Chimildiqdan mo'ralama,
shamollaysan yor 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 aytmang qulog'imga ziraklar taqmang qulog'imga. Bu 5-6 ta she'r bitta qilib tashladik-ku, nima qilganing bu? Ey, artistlar papura aytadimi? Ha, qayda yozib qo'yibdi, shoirlar aytmaydi deb. Shoirlar ham papura qo'shiq aytadi. Mana shu. Mana ko'rib turibsizlar, 2 ta 3 ta she'rlarni bir-biriga bog'lab, bir qanday talant bog'lab, hammasini bir-biriga, ma'nolari bir-biriga to'g'ri kelyapti. Qoyil qolish kerak. Bunaqa talantlar hamisha televideniyega olib chiqish kerak. Yana boshqa she'rlaringiz bormi? Men endi hamma og'riqli, alamli bir she'rlar yozadi-yu, biz ham shu og'riqli, alamli she'rlar yozganmiz. Xo'p desalaring, shundan bir to'rt kuplet aytib beraman. Azizlar, og'riqli, alamli she'r, marhamat. To'ying kuni talpada qoldim. Yo'q. Iltimos, xotin qaragin, eshikni ochgin, iltimos, taqilatyotibman, men eshikni taqilatyotgan. Iltimos, bo'ldi, eshikni ochmorgan, namuncha charchab ketdim, taqilatib turib. Eshikni ochmor, iltimos, va keldim. Ey, qolmirat, oyinglar buni so'lamga qilyapti. Ey, jonimga tegdi. Men boshqa taom sizlaymiz, mana shu kesib tashlang. Qarang, og'riqli, alamli she'r meni jilatgan, juda ham jilat, ko'p jilatgan she'r. Mana do'stimiz tomonidan ijro etiladi. Eshitinglar, baho beringizlar. Men shu Tarrach qishlog'ida bir qizni yaxshi ko'rgan paytlarimda shu qizimni erga berib yuborgan otasi meni mensimagan. Men hali ijodkor bo'lib, katta odam bo'lib qaytib kelaman men qishloqqa. Qazilar mana. Gapirib olay, gapirib olay. To'ying kuni talpada qoldim. Oshiyman deb mushlar yeb oldim. O'sha oqshom doktor xonaning reanimatsiya xonasida qoldim. Eyvoh, talpada qolish naqadar og'ir. Ko'zlarim ham ko'kardi oxir. Sen ham menga tizza berarding axir. To'ying kuni talpada qoldim. Rahmat. Azizlar, qanday ma'noli she'r, qanday insonlarni jilatadi bu she'r. Hammasi ko'z yosh qildi meni es xotir. Shunday ko'ngli oq inson mana oq varaqlarga o'z bitiklarini tushirgan, satrlarini yozgan, mana yurak yuragidan chiqib kelayotgan gaplarni yozgan. Aka, men zo'r tovdan chiqamanmi? Seni jingalak tovdan chiqaraman. Qanaqa zo'r tov? Jingalak tovdan chiqamanmi? Bo'ldi. Men sizga endi hamma o'zini muxlislar bilan ko'rishganda oxirida sovg'asini beradi. Men ham sizga shu atalgan o'zimda shu 20 yil deganda chiqqan ikkita she'rimni shu diskka ko'chirganman. Umid bilan xudo xolasa bundan keyin ham ishlarimga muvaffaqiyat o'zimga o'zim tilayman. Mana shu diskni sizga beraman. Shu she'rdan disk ichidan she'rlarimni qidirib, o'zingiz topib she'r qilib aytasiz. Hazlar, biz sizni mana shu jingalak tov kanaldan chiqaramiz. Qishlog'imizda mana shunday talant insonlar juda ham ko'p azizlar. Biz ularni qidirib topishda davom etamiz. Jingalak tovini kuzatishda sizlar ham davom etinglar. Xudo xolasa keyingi safar bundan-da ijodkorlarni juda ham kuchli qirralarni ochishga harakat qilamiz. Hozir bambuk o'rog'ich qamishib ishdi. Hozirgi suhbatni oldik. Juda ham ajoyib shoir. Biz bunga tan bermasa ilojimiz yo'q. To'g'rimi? Endi men oxirida bir narsani sizga aytib qo'ymoqchiman. Jingalak TV a'zolari men bu yerga kelib, shaharda unib o'sishimga shunchalik hissasini qo'shgan shu qishlog'imizdagi hammaga, ayniqsa shu Sadil akamga eng katta rahmatlarimni aytaman. To'xta. Sen nima shaharda deysiz? Sen nima qishlog'imizdasan? O'zingcha shahar deysan. Sen hal shaharga boshing ancha bu. Meni qishlog'imda oldi bu yer shahar. Meni qishlog'imda oldi bu yer shahar nima deyapsan sen? Bu yer seni qishlog'ingni betog'duraysan. Ey, sen qishlog'ingni qishlog'im Tarrachi tushundingmi? Nimaga sen belga piglagat qilyapsan menga? Ha? Haqqingni qo'lingda olding tushundingmi? Ey, boshlovchi mashinaga tushundingmi? Mashina. Kechirasizlar, kechirasizlar. Hozir bir minut. Sator, sen boshqa daraxtga borib qolding, men buni sizdamanmi? Ko'rdilaring, men har tomonlama boshlovchilarga qanchalik qiyinligini ko'ryapsan, men har tomonlama bu yoqda. Alqishda bu yoqda mana betayin shoirlar umuman chiqarmayman. Keyingi safar boshqalar chiqarishga harakat qilaman sizlar. Men jahlimni tushunglar. Yana mana shular. G'aybi qaysi daraxtda o'tiraman deding, men tushunmay qol, topolmayapman. Qayrag'och tagida, aka, qayrag'och tagida boring. Sog' bo'ling, aka. Ey, jonimga tegdi, mana hozir bizga shoirimiz ajoyib bir disk sovg'a qildi. Keyingi safar juda ham bir ajoyib serqira bir ijodkorlar ochishga harakat qilamiz. Jingalak tovida. Kechirasiz, aka, hozir. Sator. Sator. Kech shotdan ko'rayotganimiz, shotdan olib qo'ya qolaylik. Tashiyimiz, tashiyish yechamiz. Rahmat sizga. Hurmatli azizlar, bu joylarni kesib tashlaysizlar. Kesib tashlaysizlar hammadan.
bo'pti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Jingalak tog'ida ko'rishguncha xayr. Keyingi safar juda ham bir serqira ijodkorlarni, mana shunday ajoyib shoirimizdek bir ijodkorlarni qirralarini ochishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, bizni kutinglar. Jingalak tog'idan uzoqlashmanglar. Salom alaykum. Xormaylar aka, yaxshimisiz, shart chiqaramiz. Nima aka? Nima qidiryapsiz? Kecha ozgincha bo'luvdi. Bolalar meni shu yerda ko'rgan ekan, bir narsani qidiryotgandim. Yo'g'ey, ozgincha bo'lganmiz. Ha, kecha ozgincha. Menda ham qachon kecha ozgincha bo'lgan edi. Xuddi shu yerda ko'rishgan ekan, mana tasi qidiryot tushib qolgan. Topa olmayman. Nechida o'tiruvdingiz? Nechilada o'tirdi? Qayt kunus kun soat 1 la deydi. A yo'g'ey? Ha. Bilib o'tiramidingiz bilan? Siz ham shu yerda hamiz. Ye? Rahmat. Ishmat, yaxshimisiz? Charchamayapsan? To'g'risi aytsam. Ha. Mashaq bekitib qo'ygan narsa. O! Ha. Topdim. Voy, mana shuni qidiryapman. Yana tip. Ha. Voq qaradi. Ya gapirma, gapir. Sen bilasan, meni eng yaqin odamimsan. Sen bilasanmi? Sen eng yaqin odamingni yaqinini yaqinidan ham yaqin ko'ramanmi? Ay, zo'r odamsan. Ey, men ko'zimni ochaman. Ko'zimni ochganimda sen turgan bo'lasan. Men ko'zimni ochaman-ku. Meni uyimda sen rasming turgan bo'ladi. Bilasanmi? O'kalar, o'kalar. Ey, mahalladagi Shokir akaning uyi yonyapti. Metro borishdi. To'g'ri, to'g'ri, baqirma. O'g'am, meni ichim yonyapti. Yo'q, siz talasan tushunmayapsiz. Ishkopida to'la aro bor ekan. Yo'q, yo'q, yo'q. To'g'ri, jim. Bor o'chirish kerak. Uyini o'chirish kerak. Aro? Tur, tur, tur. Lekin, lekin biz ijdan yeymiz. Ertaga tashiymiz. Ijamiz. Ket, ket, aro bor ekan dedingmi? Qo'limiz, qo'limiz tinch bo'lib qoldi. Tinch, hech kim cho'kmayapti. Tinch bo'lgani yaxshida, tinch bo'lgani yaxshi. Bizni ish qiyinda. Voy, sizlar bildingizmi? Ye, assalomu alaykum, keling. Qishlog'imizni qutqaruv bo'yicha aniq bo'layotgan musobaqa. Menga o'rgatinglar, sizlar qutqaruvchi sizlar. Qutqaruvchini ishonsammi? Kim qilyapti musobaqa? Mahalladoshlar. Men o'tgan chempion bo'lganman, xabaringiz bor. O'shancha keldim-da chempionlik. Nima qilish kerak? Shu menga o'rgating, cho'ketga o'dalganday qutqarishdi. Men o'rgata olaman, lekin shunday o'rgatmayman-da. Hamma narsa tayyor? Ha? Ha? Yaxshi. Joy-joyda bo'ladi. Birinchi bo'limga qara. Chetroq, chetroq. Ishni spokoyni boshlaysan. Aha. Spokoyni. Odam cho'kyapti, bunday qaraysan. Uni tashlaydi. Cho'k. Cho'k. Odam cho'kyapti, qara. Yordam so'rayapti mana. Ko'ryapsan, yordam. Yuguraman. Yuguraman. Sochidan ushlab olib chiqasan. Tushunyapsanmi, sochidan. Sochidan ushlab sanki pirshaydi. Ana, ko'rdingmi, olib chiqasan. Vaqtsiz. Sohilga yotqizding. Birinchi navbatda nima ko'rsatsan bilasan. Sun'iy nafas berasan. Menga bermang va o'g'il. Bemorga sun'iy nafas yoqmayaptimi? Ikkinchi usulga o'tasan. Oyoqni ko'tarasan. Qat qilasan. Ko'ryapsan. Shunday ham suv chiqmayaptimi? Turg'izasan. Bemorni turg'izasan. Tur. Bunaqasi. Qachat qilasan. Shunday ham o'ziga kelmayaptimi? Shunday ham o'ziga kelmayaptimi? Qo'ng'iroq qilasan. Cho'nchagidagi telefonni qaraysan, olasan-da tal. Assalomu alaykum. Shu bola oila a'zosimisiz deysan. Kelinglar bolangizni mazasi bo'lmayapti deysan. Kelmasachi. Nimaga kelmay? Kelmasam odamlar chaqirasan. Sohil to'la odamlar yordam beringlar voy. Mana keladi hech kim. Hech kim yo'q bo'lsami? Hech kim yo'q bo'lsa haligi telefonni olasan-da skoriga qilasan. Tez yordam bo'l aka, men aytdim, meni kuchim yetmadi, tez kel yordam beringlar deysan. Tez yordam bermasachi. Olib qo'masan. Tushundingmi? Qaytib kelmagin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni oynayi jahon orqali ko'rib turgan aziz muxlislar. Bugun yana sizning e'tiboringizda yangi o'zining shoh va shodon kulgulari ila muxlislarning qalbini zab etib joy olib kelayotgan o'sha sizning sevimli ko'rsatingiz Real Hit azizlar. Bugun biz Real Hit ko'rsatuvining mutlaq boshqacha usulda biz qaysi qo'shiqchining qo'shig'ini ko'proq tinglash emas, balkim qaysi bir qo'shiqchining
qo'shig'idan zerikkan, qaysi bir qo'shiqchining qo'shig'ini umuman xohlamay eshitayotgan muxlislarimizga yuzlanamiz va shu qo'shiqchilarimizni ism familiyasini aniqlab, biz sizlar bilan shu san'atkor bilan jonli ijroda bir suhbat o'tkazamiz. Bizda dastlabki muxlisimiz, ko'rib turganingizdek, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Voy, aka yaxshimisiz? Savollaringiz charchamayapsizmi? Siz hozirgi kunda qaysi bir qo'shiqchini qo'shig'ini umuman eshitmayapsiz? Eshitishga bir jur'at topolmayapsiz, zerikkansiz shu qo'shiqdan. Ha, Mashrab degan bolani qo'shig'ini umuman eshitmayapti, umuman yoqmayapti. Mashrab degan bola? Endi chiqyapti bola. Endi ko'z ko'rinib menga yoqmayapti. Shunaqa qo'shiqchilar bormi? O'sha, bor, bor. Qaysi qo'shiqda aytgan bola? Alvido deyman, xo'p degin, bevafo shunaqa qo'shiqlar. Shunaqa qo'shiqlar aytganmi? Shu yoqtirmagan san'atkoringizdan bir 4 kuplet aytib bera olasizmi? Mayli, 2 kuplet. Yoqtirmagan demang. Ha? O'zim mana o'sha bola. Ha, yo'g'i? O'zi biz hozir aka bizniki real hit emas, bizniki nereal hit bo'lyapti aka. Tushunyapsizmi bizni? Biz qaysi qo'shiqchini ko'p qo'shig'ini tinglayapsiz demaymiz biz. Aka, qaysi qo'shiqchidan bezor bo'ldingiz? Qaysi qo'shiqchini umuman ovoz yoqmayapti? O'zimdan. O'zi, ey qaranglar azizlar, odamni o'zidan o'zi, o'zini o'zi yomon ko'radigan odamni birinchi marta ko'rib turishim. Akajon, men siz bilan bag'irlanaman. Qaysi qo'shiqlarni aytgansiz akajon? 2 kuplet aytib bering. Xo'p, degin yorim degini. Rahmat aka, siz bilan yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Aloqa azizlar, ko'rib turganingizdek, odam o'zini o'zi yomon ko'rsa ham bo'lar ekan. Biz sizni o'zingizni o'zingiz doim yaxshi ko'rishingizni tilab qolamiz va biz davom etamiz. Biz keyingi muxlisimizga yuzlamoqchimiz. Mana biz hozir dalada javlon urib ishlayotgan aziz insonlarimiz, ya'ni muxlislarimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum akajon. Xormang, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Yaxshimi? Salom. Biz Norial Hit ko'rsatuvini olib bormoqdamiz. Sizga hozir qaysi bir qo'shiqchining ovozi umuman yoqmayapti? Ashulasini umuman yoqtirmaysiz? Endi nima? Hozir bilmadim endi. Yo'q, bir qaysi bir qo'shiqchini, bir xonandani bir qo'shig'ini eshitganingizda o'chirib qo'y, ovozini pasaytirib qo'y deysiz. Rustam G'oyipov aytaman. Rustam G'oyipov qaysi qo'shig'ini shu sir bo'lmasa? Endi yoqmaydi-da. Yoqmaydi shu yoqmaydigan qo'shig'idan 2 kuplet aytib bera olasizmi? Yo'q, aytib bera olmayman. Aytib bering aka. Yo, endi qo'shiqni aytib bera olmayman-ku. Sher qilib aytib bera olasiz. Og'zaki, og'zaki ayting. Og'zaki aytib berish mumkin. Davraga tush bor-ku. Oy, nima edi? Shahnozalar. Davraga tush, davraga tush. Ha, yaxshi, yaxshi akajon, ko'rib turganlaringizdek akamiz Rustam G'oyipovga ovoz berdilar. Mayli aka, sizning ishlaringizga omad. Keyingi safar albatta she'rini yodlab turing degan umiddamiz. Rahmat. Azizlar, biz ko'rsatuvimizni shu yerda yakunlab va ovoz berilgan san'atkorlarimizni belgilab olamiz. Marhamat. Men Shahzoda Muhammedova, dizayner sifatida RGB salqin matolarini tavsiya qilaman.